Parsezda mana shunda zo'r lokatsiyada 5.5 sotuqdan ozgina kattaroq bo'lgan hovlimiz sotuvga qo'yildi. Ushbu hovlimiz bu tomondan mana 36-chi maktabdan 150 metr 200 metr o'tganda yo'lni bo'yida. Ikkinchi tomondan Chorsu sariq balnitsa bor, eski, o'shani oldidan kelsa bo'ladi. Juda ham chiroyli uyimiz sotuvga qo'yildi. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, uyimiz to'rtburchak shaklda qurilgan, 9 xona uyga ega, qo'shimchasiga mana bu yerda podvallari bor. Hozir xonalarni birma-bir ko'rasiz. Bu tomondagi uyimizda ichida alohida o'zini sanozili 2 xona uy hamda mehmonxonamiz joylashgan. Demak, bu tomondan yana bitta xonamiz bilan tanishdingiz. Mana bu yerda addan ovqatlanish uchun yoki umumiy yana bitta xonamiz bor. Mana bu yerda oshxonamiz, omborxona hamda hojatxona joylashtirilgan. Mana bu joy esa uyimizning 2-chi qavati. 2-chi qavatimizga mana shundan beton plitalar to'silgan, 2-chi qavatimizda yashashga tayyor holatda. Uyimiz agrar zelenin zonasi bilan tanishdingiz. Ushbu uyimiz kommunal tarmoqlardan suv, svet, kanalizatsiya hamda eng qiziq joyi gaz ham mavjud. Narx-navosiga to'xtaladigan bo'lsak, ushbu uyimizning narxi 120 ming dollar. Namangan uylar nomidan chiqsangiz, arzonroq qilib berishadi. Mana bu yerdagi telefon nomerini qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib, ushbu uyimizni xarid qilishingiz mumkin. Unutmang, barcha hovlilarni Namangandan topish yanada oson.